O'rtoqlar, mana hozir 4,5 kilo chiqmaydi, lekin 5 kiloda o'ynaydi kamida. Joning sog' bo'gir. 4,5 kilo tayyor, o'rtoqlar. Tengiga любой payt solasiz, o'rtoqlar. Behijolat. Mana 4,5 kilo keladi. Erkak, apreldagi. Tengiga javob, o'rtoqlar. Hasanboy tog'adan kelgan, shu 70 yoshli eski parvozdan kelgan. Eski zotlardan, Koreya, Pariya, Mayriya emas bu. Joning sog' bo'gir, o'ta zo'r. Soladi любой ni. Kamida 5 kiloda o'ynaydi, xudo xohlasa. 4,5 kilo chiqmaydi hozir, lekin et oladida, belgilarni qarang, juda qalin. Voy joningni. O'ta мощный. Voy jon. Mana, aka ukalar, puli yengil, arzondan so'raganga avgustda chiqqan kechki jo'ja. Ikkinchisi bu ja arzonchisi emas bunisi. Bunisi eng yirik chiqqan. Buni hozir vazni 4 kilo keladi kim? 4 kilo keladi. 3 kilo 8 4 kilo keladi. Kechki, lekin otasi 5,5 kilo bo'lganda buning. Otasini ko'rganmiz, o'rtoqlar. Behijolat o'rlar orasida par o'ta toza chiqqan. Ammo kichkinada og'riq, o'rtoqlar. Oyoqlari yig'ib turishini qarang. Пилотка lari zo'r chiqqan ammo. Puli yengil. Bu bir tarafdan kulga ham o'xshab ketadi, бордовой ammo. Бордовой ko'p. Novvot rang ekan mana. Parlarini qarang, juda odamga yoqimli rang.